Standing in the heavy rain, I was someone I was not. Freezing cold that follow the wind like an arrow. It will lead me to you. I'm lost in Istanbul. Ooh na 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 na. Ooh na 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 na. Ooh na na, ooh na na. I'm lost in Istanbul. Ooh na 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 na. Ooh na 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 na. Ooh na na, ooh na na. I'm lost in Istanbul. Walking down the crowded streets, I'm about to lose my mind. City lights are drowned in darkness. Your love is all I want. Freezing cold that follow the wind like an arrow. It will lead me to you. Freezing cold that follow the wind like an arrow. It will lead me to you. I'm lost in Istanbul. Ooh na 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 na. Ooh na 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 na. Ooh na na, ooh na na. I'm lost in Istanbul. Ooh na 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 na. Ooh na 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 na. Ooh na na, ooh na na. I'm lost in Istanbul. Trying to find you now. Lost in Istanbul, I'm here for you, I'm down. Can you heal my wounds? Lost in Istanbul, I just cannot be found. I'm lost in Istanbul. Ooh na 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 na. Ooh na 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 na. Ooh na na, ooh na na. I'm lost in Istanbul. Ooh na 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 na. Ooh na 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 na. Ooh na na, ooh na na. I'm lost in Istanbul. I'm lost in Istanbul. Boshini qo'yib emas, naqshini qo'yish kerak. Bo'ldimi? Bo'ldimi suratimiz? Başka yok mu? Elini aqla tochka Aslida bo'shatib joyida. Tushib beringlar. Kimga qancha kerak? Juqsin, juqsin qilinglar. 5 manat pul beraman berganiga. Qo'llar, qo'llarini tiysin. Qo'ylarini urishga. Ha, rahmat. Ma'laylarni so'kamiz. Ey, kurtani yapıp açıp yapıp açayım nemesine medeli gidersin oğlum. Tamam, ana jigitlar. Boshqa tomondan kuyovga so'rab qo'shaymi? Boshqa toparman. Kepin. İki haftadan dur, iki haftadan durun. Og'ir ol. Bosib ketma. Onu bir berden Bir gelecek. ko'chani aylanib keldi. Onu bir önlem yapmalı, ikinci izi ayırmalı. Ey öyle. Çala yarım. Ha, suratga tushmani jeri keldi. Давай. Geç davay gül ver. Demet. Ya bir bismillah. Balanddan pastga tashlaydi. Давай, suratga tush. Kelinning quvvatligini ko'ryapti-da. To'ydan so'ng. Görünüyorsun. Ha? Tushing suratga. Gücü. Bir olma lan. Vaqt yo'q. Bol gül ver tur. Siz qochib turing. Menga Ya ya ya. Hani aytibcha. Telefonimda живой var, qayerda telefon? Turg'ali yordam bermadi. Ağlama kız ağlama. Toy seninki yar yar. Gelir, gelen aylar yar yar. Bolar Ne güzel şu saatin üstüne çak. Çık çık bir şey olmaz. Ha, sonra kaçın. Ne diyorsun açma bol de. Asta sekin Kurda yanlış giydirildi. Biz zor Shundan keldik, ko'rdik, qo'g'ijib ketdik. Kurda kıyışık. Kıyışık. Kameracıları ve çok çok. So'rab sharmanda gerçekten бесплатно kiyinib Mana bu yerda teshik bor. Asta shu bo'shatlardi. Shunlarda. Şey, Zaten aldı oldu. asta shunlarda. Shunlarda. Chiq, mashina qarashib qoldi. Chiq, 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 chiq. Buni. Ay, mağdur. Sana yan çık neme. Bak araşı olur değil. Hem de Ben şu bir kimin kalsa medin önünde. Bunlar harap. Yan kızım sumkalarını qaysi mashina yukladınız? Kimin mashinada şu? Ha. Mashin shu yerda Aha. Ses var mı ses? Oh. Oh. Aha. Aha. Turmanglar, turmanglar, o'ynangizlar. Ah, lekin Allah. Suratchi. Evet, tamam. Kamera şöyle. Amin. Qo'lg'onlar qo'rg'oni bo'lsin, alham yar bo'lsin, marajayda baxt topsin. Himmatli oilalar bersin. Amin. Yalnız sen ham bir javob beraver aka. Amin. Allah. Yoshlar baxt olsun. Ezi ko'p bo'lsin degan. Qo'ylar ko'payar. Ben o varsa alıp durar. Öyle. Öyle. Gelin kızım sana. Saat çok ketdi. 11ga ishlab ketdi. Ular yaratdimi buni? Hani ben kalkmanı. Aliyan. Hadi gidelim. Ana pergilen yaptı. Aynen evine git. Şeyler götürür. Yol şey yapar. Tamam, kapat. Biroz yelkangizga boshimni qo'yay. O'zimni tog'im deb erkalab suyay. Yagona baxtingiz boringiz bo'lay. Sizni hammadanam yaxshi ko'raman. Dard cheksam dardimga darmon o'zingiz. Shamol aka. Dilga xush yoqarkan shirin so'zingiz. Men o'sha siz sevgan go'zal yuzingiz. Sizni hammadanam yaxshi ko'raman. Yor, yor, yor istagim menim. Yonimda bo'ling siz har doim menim. Yor, yor, yor tilagim menim. Baxtimga sog' bo'ling har doim menim. Yor, yor, yor istagim menim. Yonimda bo'ling siz har doim menim. Yor, yor, yor tilagim menim. Baxtimga sog' bo'ling har doim menim. Birdek oqayapmiz umr yo'lida. Taqdir yaratgan Robbim qo'lida. Birgamiz gohi bog', gohi cho'lida. Sizni hammadanam yaxshi ko'raman. Birgamiz gohi bog', gohi cho'lida. Sizni hammadanam yaxshi ko'raman. Biroz yelkangizga boshimni qo'yay. O'zimni tog'im deb erkalab suyay. Yagona baxtingiz boringiz bo'lay. Sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Yor, yor, yor istagim menim. Yonimda bo'ling siz har doim menim. Yor, yor, yor tilagim menim. Baxtimga sog' bo'ling har doim menim. Yor, yor, yor istagim menim. Yonimda bo'ling siz har doim menim. Yor, yor, yor tilagim menim. Baxtimga sog' bo'ling har doim menim. Sensiz qancha azobni yutdim, kelar deb har kun yo'lingni kutdim, lekin qadrim bilmading yor, kelmading. Sensiz qancha azobni yutdim, kelar deb har kun yo'lingni kutdim, lekin qadrim bilmading yor, kelmading. Kelmading, kelmading, ayt nega kelmading? Ne sabab bo'ldi ay, sevishim bilarding. Yorday suydirib, so'ng meni aldading. Kelmading. Kelmading, kelmading, ayt nega kelmading? Ne sabab bo'ldi ay, sevishim bilarding. Yorday suydirib, so'ng meni aldading. Kelmading. Benim Mehmet. Bilal abi. Kamal aka oyog'i bosdi. Qo'ldan ushlab, qo'ldan ayib ketamiz yerdan. Qachon? Tushir ha. Çek sonra da çek. Oldu mu? Çek yine çek. Çek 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 çek. Hemen yoksun. Yoksun yoksun. Allah'ımızı eğlendirek, ülkelerimizi eğlendirek Allah'ım. Bizlar adam yoksun. Yenge. Mene boluşu dip toy edeyim. Yenge. Bizlar adam yoksun. Bizlar ham uylanmadik hali. Ha, al. Yoktu yoktu. Qani aşkım gel. Aa, şnaytı. Da kim risk surat? Bu aşkı indi. Bunlar ilk bilen kaladı. Pişire yoksa. Qarang. Sharqjan diyorum qarang. Rozay suratga tushyapti. Meni ham ojaring-a. Yanga chaqiribsiz, ha. Hozir. Ay, au, go'zalanga. Geldim geldim. Rahmat. Bunda bunda qarab tutadi. Ha, o. Aynen qarama. Ha, onu qilamiz hali. Qandan to'ydinglar, mana buni qilamiz. To'xta. Kelay bunaqa. Kelay. Bizim pul ver. Anavi. Anavi. Bizim kelimle so'rab tushsang pul ver. Anavi. Gel bu yoqqa endi. Bizim kelin endi pul tushadi. Anavi kel. Bizim anamız ham yo'q. Anamizni tavuk qayda? Ana o'zida yurganman, bilmayman. Tag'in bilan Qani, tishingizni qani? Ey молодец, rahmat. Tushirib turibdi, tushirib turibdi. Açmadım. Onu aç. Yok. Serpaye. Nima meyve tushmanmi? Mağdur. Nima nima? Uni juvarish kerak ha. Ket dedim Tamam. vatan oldu. Hadi tashla. Bir şey olmaz. Açarım onu. Ko'rishasanmi Ro'za kelinsoq? Hani sağ elin ver. Elin bir elin yağı bulaşsın, bir elin duzu bulaşsın. Onu bulasın. Aydın sizlerin bilenleriniz. Bir elin onu Devletmen ayağı düşümlü gelin ol nesip olsa. Ellerin yağı bulaşsın. Kelganda chop chop xizmat Kız qilgin gelin kelin. de o yüzün aç yüzün sallama yüzünü açıp güler yüzüne. Alın. Oldu. Oyog'im tushumli bo'lsin, halima azizim. Oldu mu yenge? Nesip olsa senin mama ya devletmen gelin olsun. Oldu. Sen de sen koyamam ki. Ay endi ovqat yeysan yeyib O'lamajan, o'lamajan, o'tir shu yerda. Arqam suyani. Murat, Murat ağa. Toy bugun, bo'laling shod bugun. Qayg'ini yad edeling, bo'ling shadiyat. Tanqidin qaldırıp elleri, Qayradıp dilleri aydın aytalin. Üstün daşında her kim, Bize deysinler dünyada bahtlı yaşlar. Öylenyen senin çıkyan kıyıp, Gireliyor toy bir kana. Toy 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 toy, bugün bizde toy. Bugün bizde toy, kutlap gelin toyumuza. Yar toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz verip ele gel bilece balık kurulu. Vay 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 vay. Nazir aydınlar aytsın, Sadiyen salla salıp hedil bersinler. Hani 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 mihmanlar durmasın, Aylanıp kuş depsin, lezgin oynasın. Üstün daşında her kim, Bize deysinler dünyada balıklı yaşlar. Öylenyen çıkyan kıyık baralıyor, Toy bir kana. Toy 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 toy, bugün bizde toy. Bugün bizde toy, kutlap gelin toyumuza. Yar toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz verip ele gel bilece balık kurulu. Vay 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 vay. Öğlenyen senin çıkyan kıyıp giriliyor toy bir kana. Toy bugün bizde toy, bugün bizde toy, utlap gelin toyumuza. Vay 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 vay. Toy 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 toy, bugün bizde toy. El ele verip ele gel bize balık vurulu. Toy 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 toy, bugün bizde toy. Bugün bizde toy, kutlap gelin toyumuza. Yar toy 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 toy, bugün bizde toy. Şöyle arabanın yanına geçseniz ben sizi bir resim çeksem. Bize bir resim çekeyim. Dur açı burada. Araç, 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 araç. Durma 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 durma. Ya o'zim emas, ba'zi jamoa shirkatda u. Millat obrazец bor edi, sizga tashlab beraman, yuboring. Tamam, tamam. O cuma namazı Kurtan yakın kurtan. Cuma namazı bu tarafta. Tutuverdi. Yigitlar, kamera olib turibdi. Qachon, qachon? Ha, shu yerda turib, o'zim olib berib beraman, ha. Ha, шампанский. Shu kamerada qo'ysana. Шампанский qara. Kira mashina. Ha, Bo'ldi, bo'ldi. Bir soat. Bo'ldi, boshqa kim bor? Tamam, Bigal o'zingizga, Bigalning o'ziga bering. Yo'q, arma, arma. Kamera стоит. Брат, камера стоит. Qo'lni kiyishtirib ishman, kiyishtirib. Berik, kiyishtir, kiyishtir. Bitta kiyishtirib, bitta kadr. Kadr. Hacım arkandan qara, arkandan qarab. Hamma shirintilarni qo'shiladi. Qo'llar ko'payib ketyapti, kunlar so'rib ketyapti. Voy, do'qishtirib, qo'rqish, do'qishtirib. Birov qarab kulganda olyapti. Tamam, bo'ldi. Ketdik endi. Давай, al al. Uzoq ketma, uzoq ketma, tushayotgandan tushiramiz. Ket, bir oyog'ini sal chiqarib tur. Yo'q, oyog'ini chiqarib tushar aytadi. Bir kadr. Qo'lini bir oyog'ini chiqarib bo'lsin. Bo'ldi. Uzat, qo'lini uzat. Telefon, telefon. Alyan, alyan, alyan. Vallahi, vallahi. Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade away. Halo, I can see your halo. Halo, I can see your halo. Halo, I can see your halo. Halo, hit me like a ray of sun, burning through my darkest night. You're the only one that I want. Think I'm addicted to your light. I swore I'd never fall again, but this don't even feel like falling. Gravity can't begin to pull me back to the ground again. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. The risk that I'm taking, I'm never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade away. Halo, I can see your halo. Halo, I can see your halo. Halo, I can see your halo. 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 Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade away. Halo, I can see your halo. Halo, I can see your halo. Halo, I can see your halo. Halo. Bechora xo'rlasang bo'lmas, G'amgin yurak, g'amga sar yurak. Bechorani xo'rlasang bo'lmas. Seni bugun ko'rishim kerak. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Seni bugun ko'rishim kerak. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Yelkamga yuk tashladi osmon. ko'rmasam bo'lmas. Belki quyosh bilan ertaga ochiladi gullar ertaga. Belki quyosh bilan ertaga ochiladi gullar ertaga. Nima bo'lsa bo'lar ertaga. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Nima bo'lsa bo'lar ertaga. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Uzun kunlar bunchalar mahzun, mahzun kunlar bunchalar uzun. Uzun kunlar bunchalar mahzun, mahzun kunlar bunchalar. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Ertaga yashashim uchun seni bugun ko'rmasam bo'lmas. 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 Ey rahmat, assalomu alaykum. Xudo ko'rsatmasin yiqilsam agar, mening atrofimda qochganlar qancha. Barchani muzlatgan qorsan deydilar. Yaxshiyam dunyoda borsam deydilar, lokin yo'lda qolar sarson deydilar. Qarang osmonimda uchganlar qancha. Sirimni o'g'irlab, mehrim o'g'irlab, xatoyim to'g'irlab, dilim sehrlab, kelib qulog'imga asfalt chirlab, yechilmas tugunni yechganlar qancha. Dardlarim yotadi titrab tanamda, bitirar ishini ko'ngil xonamda, jigardan yaqinim deb ostonamda, maqtab sharobimni ichganlar qancha. Maqtab sharobimni ichganlar qancha. G'iybat eshigini yopdim qiynalib, yopguncha ming bora ketdim aylanib, sochi sinovlarga qolsam o'ylanib, yana shu eshikni ochganlar qancha. Yana shu eshikni ochganlar qancha. Ko'plari bilmaysiz dardim ichimda, dard bor sanatimdan olgan kuchimda. Ko'plarim bilmasdi dardim ichimda, dard bor sanatimdan olgan kuchimda. G'am bilan to'qnashgan har bir kunimda, bir-bir xayolimdan o'tganlar qancha. Qo'shalg'animlarga zo'rlik qilmayman, omonlik tilayman, sog'lik tilayman. Bilmaysiz do'stlarim, men ham bilmayman, sodiq do'stlaridan kechganlar qancha. Bilmaysiz do'stlarim, men ham bilmayman, sodiq do'stlaridan kechganlar qancha. Maqtab sharobimni qancha. Bilmayin sevgingni xor etdim, sevmas Qasddan birovni yor etdim, Yeb g'amni o'zimga bor etdim. Endi men naylayin, naylayin. Sen eding doimo tilimda, Sevging bor ekan dilimda. Nega tek chiqmading yo'limga? Endi men naylayin, naylayin. Men kelsam beparvo kutarding, Men o'zni beparvo tutardim. Dilingda ekanda bor darding, Endi men naylayin, naylayin. Armonga borgan bir chora, Endi men naylayin, naylayin. Yarın içinde hava. Yok Nadia. Oni shu to'yga yetganning bormi armoni. Marhabo do'stlarim, to'yga marhabo. Sizga muntazirdir to'y dasturxoni. Assalomu alaykum o'zlari ulug', qadamlari qutlug', qadr baland qadrdonlari, hurmatli aziz mehmonlari. Sizlar bilan bu oqshom Xattievlarning fayzli, barakatli xonadonida baxtli yoshlarimiz Birnazar hamda Aziza kelinimizni nikoh to'ylarida shunaqa chiroyli fayzli dasturxonlar atrofida sizlar bilan diydor ko'rishib turganimizdan benihoyat xursandmiz. Xush kelibsizlar, qadamlaringizga hasanot yetkazganiga, ko'rsatganiga Allohimni bergan har bir kuniga ming bor shukrlar bo'lsin. Keling to'yimiz sababchilari baxtli yoshlarimiz to'y davrasiga tashrif buyurar ekan, ularni o'rinlaringizdan turib, chiroyli guldiroz va betakror qarsaklar bilan kutib olasiz degan umiddamiz. Marhamat, qani ketdik, davom etamiz. Qalbimda gullar ochila boshlar, quvonchim ko'kka sochila boshlar, chunki sen borsan mening ertagim, xayollarim sen, tunlarim kunga aylana boshlar, ko'zimdan aslo oqmasin yoshlar. Umrimning bori, ko'nglimning zori, to'g'ri jonim. Qani ketdik, yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Keling aziz mehmonlar, qo'l ochaylik duoga. Iltijomiz shu onda yetib borsin Xudoga. Hayotdan topib huzur, baxtli bo'lsin ikki yosh. Sevgisiga bir umr, ahdli bo'lsin ikki yosh. Murod maqsadga yetib, qalbi mehrga to'lsin. Har yil allalar aytib, farzandlari ko'p bo'lsin. Rohati nasib etsin barcha ota-onaga, har xonadon aylansin shundayin to'yxonaga. To'ylar muborak bo'lsin. Hurmatli aziz mehmonlar, demak, baxtli yoshlarimiz ham, ya'ni to'yimizni sababchilari o'zlari uchun tayyorlangan chiroyli, fayzli to'y davrasiga yetib keldilar. Endi esa kuyov bolamizdan iltimos qilamiz. Kelinimiz oy chehrasini ochib qo'ysalar, marhamat. Bugun olam To'y libosida. Sevishganlar baxt savdosida topshirarlar sizga bu oqshom kelin kuyov degan qutlug' nom. Bugungi yangi unvon muborak bo'lsin. Kelinimizga, kuyovimizga bugungi to'ylar muborak bo'lsin. Endi esa marhamat vaqti yoshlarimizni vaqt sozi, vals soziga taklif etamiz. Yoshlarimiz uchun vals. Qani ketdik. Hareketli yaşlarımız var orası. Qalbimda gullar ochila boshlar, quvonchim ko'kka sochila boshlar. Chunki sen borsan mening ertagim, xayollarim sensan. Tunlarim kunga aylana boshlar, ko'zimdan aslo oqmasin yoshlar. Umrimning bori, ko'nglimning zori, tanho o'zingsan jonim. Davrini kengroq olib, olqishlar tortaymiz, qarsaklar bilan yoshlarimizni. Qani qani, to'ylari muborak bo'lsin. Xayollaringdan sen bilan go'zal ertaklarimdan Majnundek parvoz etsam deyman. Yoshlarimizga to'ylar muborak bo'lsin. Kelar orzuklaringdan, bor bo'lgim kelar xayollaringdan. Sen bilan go'zal ertaklarimdan Majnundek parvoz etsam deyman. Qarsaklar bilan olqishlab turamiz. Qani qani. Mehringdan dardlar dilni dard etar, chehrangda gullar yarashib ketar. Sen deb yashayman, mening hayotim, orzularim sensan. Shirin so'zlaring ko'nglim erkalar, daryo ko'zlaring aqlimni olar. Hamma shartingga tayyorman, faqat sevaman desang jonim. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda. Sen bilan go'zal ertaklarimda Majnundek parvoz etsam deyman. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda. Sen bilan go'zal ertaklarimda Majnundek parvoz etsam deyman. Deb sizlarni shu to'yga taklif etamiz. Hurmatli aziz mehmonlar, demak, to'yimiz sababchilari baxtli yoshlarimiz Pirnazar ukamiz hamda Aziza kelinimiz ham o'zlari uchun tayyorlangan chiroyli shohona to'y dasturxoni atrofiga yetib keldilar. Avvalo yoshlarimizni, qolaversa ularning ota-onasini, barcha yaqinlarini shu bugungi qutlug' kun bilan, muborak ayyom bilan shaxsan o'z nomimdan, qolaversa elimiz xalqimizni xizmatida bo'lib kelayotgan iste'dodli xonandalarimiz Lazbek hamda Kamolbek Shaulovlar boshchiligidagi To'g'onlar estrada guruhini san'atkorlar nomidan shu to'yimizni bir qancha yillardan keyin ko'rishga imkoniyat yaratayotgan Xudalfa Records video studiyasi yigitlari nomidan Best Royal düğün saloni personallar nomidan, qolaversa ana shu to'yimizda qatnashib turgan barcha mehmonlar nomidan yoshlarimizga uzoq umr, baxtli hayot tilaymiz. Qo'yki, bu ikki yosh kelajakda har bir inson havas qiladigan, mana man baxtliman degan insonlar ko'rganda havas ko'zlari ila boqadigan eng bir baxtli namunali oilalardan biri bo'lishsin. Bularni ko'rgan har bir inson doimo bularga havas qilsin inshaalloh. Ana shunday yaxshi niyatlar bilan aziz mehmonlar to'yimizni boshlar ekanmiz. Demak, to'y oqshomimizni boshlab berish uchun, to'yimizni ochiq deb e'lon etish uchun hozir davramizga Tursun doilarni katta hurmat bilan, katta mamnuniyat bilan davramizga taklif etamiz. Tursun aka, to'ylar muborak bo'lsin, marhamat. Assalomu alaykum. Uzoqdan va yaqindan kelgan mehmonlar. Mana bugun Xattiyevlar xonadonida katta to'y tantana. Mana shu to'yning sababkori Berik jiyanimiz, kelinimiz durmush yo'liga boshladi. Nasib bo'lsa mana shu kelinimizni ham oyog'i tushumli bo'lsin. O'nsin, o'ssin. To'ylar bersin. Nasib bo'lsa beshik to'ylarda ham kelaylik. Mana shu dasturxonimiz ochiq. Nasib bo'lsa mana bismillah qilib boshlayveringizlar. Sizlardan mal nima? Artistlarimiz ham mana yaxshi qo'shiqlar aytadi. Hammamizni shunday to'ylarga yetirsin. Sog' bo'ling, rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling, lektor. Sog' bo'ling, uka, mayli, rahmat, sog' bo'ling, mayli, yaxshi. Rahmat, yaxshi orzu istaklaringizga biz ham qo'shilib qolamiz. Hurmatli aziz mehmonlar, demak, to'y boshimiz yaxshi niyatlari bilan to'y oqshomimiz ochiq deb e'lon qildilar. Endi esa baxtli yoshlarimiz marhamat, o'zlari uchun tayyorlangan baxt kursilariga o'tirishingiz mumkin. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Baxtli bo'linglar, baxtingizga ko'z tegmasin. Baxtingiz xuddi qizil gul kabi ochilsin, solmasin sira. Qalbingiz go'yo tong yulduzidek porlab tursin, bo'lmasin xira. Hurmatli aziz mehmonlar, marhamat. To'y davrasiga yoqib kelayotgan barcha mehmonlarimizni siz aziz mehmonlarimiz uchun yozilgan chiroyli ham fayzli dasturxonlar atrofiga taklif etamiz. Qolaversa oshpazlarimizdan o'zlarini tayyorlagan issiq taomlarni dasturxonlarga tortib kelishlarini iltimos qilamiz. Hurmatli aziz mehmonlar, marhamat, dasturxonlar ochiq. Ustidagi barcha noz ne'matlardan yeb ichib bu oqshom Xattiyevlar xonadonidagi fayzli oqshomga o'z hissalaringizni qo'shasiz degan umiddamiz. Albatta barchangiz ana shu to'yimizga yaxshi niyatda kelgan bo'lsangiz kerak. Kimda kim ana shu to'yimizga yaxshi niyatda yoshlarimizga baxt, omad tilab kelgan barcha mehmonlarimiz, Alloh barchangizni uyingizga nur, qalbingizga huzur, oilangizga baxt, o'rningizga taxt, ishingizga omad, qo'lingizga daromad, yaqinlaringizga quvonch, bir-biringizga esa ishonch keltirsin. Har bir kuningizga Allohim o'zi fayz hamda barakat bersin inshaalloh deya to'yimizni elimiz sevib ardoqlagan ustoz xalifamiz, ya'ni ustozimiz, akamiz Safar Baxshi hamda yosh iste'dodli xonandalarimiz Kamolbek hamda Lazbek Shagulovlarning bir qancha chiroyli kuy qo'shiqlari bilan davom etamiz. Hurmatli aziz mehmonlar, barchangizga ana shu to'y davomida yaxshi kayfiyatlar, yoqimli ishtahalar tilab qolamiz. To'ylar bahonadir, diydor g'animat. Dasturxonlar to'kin siz uchun. Quying, quying qadahlarni, ko'taring do'stlar. Pirnazar ukamiz hamda Aziza kelinimizni sog'lig'i uchun. Do'stlarim, do'stlarim ko'ngilda neki borini bugun to'y kechasi etingiz bayon, xonanda kuylasin dilda borini, yoshlarning ko'ngliga to'lsin bu jahon. Marhamat, navbatni san'atkorlarimizga beramiz. Aziz mehmonlar, yana bir bora barchangizga ana shu to'y davomida yaxshi kayfiyatlar, yoqimli ishtahalar tilab qolamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Davom etamiz. To'lin oyday oy yuzingni, aytgan har bir shirin so'zingni, seni hech kimga bermay sevaman. Bahorda ochilgan gul-g'uncham, sevgim osmonida yulduzcham, yasholmayman sensiz hecham. Aytgan har bir shirin so'zingni, seni hech kimga bermay sevaman. Sensiz Versin. Yurtdan sağ olsun da. Hammamiz güler yüzden birgalikda bo'lmasa bir joyga urib o'tkazaylik. Qanday baxtli bo'lsin. Молодец. Inshaalloh. Baxtli bo'lsin. To'ylar qutlu bo'lsin. Qattiq. Evet böyle bakalım. Evet böyle bakıyoruz. Quvonchdan ko'z yosh to'kib. Tog'ni boshida shu qiz yomon chiroyli, o'sgan gul qarashimda, lablar qizil gul gul, so'zlasa hayron bulbul, astag'ini so'rasam, kulib dedi bog'da gul. Mani yarim bog'da gul, terib yurar tog'da gul, ko'rib shu bog'da gulni, yomon ketdi dildan. Mani yarim bog'da gul, terib yurar tog'da gul, ko'rib shu bog'da gulni, yomon ketdi dildan. Zeriksam ko'cha-kuyda bir o'zim aylanaman. Jonga tegdi bo'ydoqlik, men qachon uylanaman? Zeriksam ko'cha-kuyda bir o'zim aylanaman. Jonga tegdi bo'ydoqlik, men qachon uylanaman? Yetar endi xayol surish, kunlar har xil tushlar ko'rish. Jonga tegdi bo'ydoq yurish, men qachon uylanaman? Zordan zor ham uylandi, qarzi bor ham uylandi, hamma jo'ram uylandi, men qachon uylanaman? Zordan zor ham uylandi, qarzi bor ham uylandi, hamma jo'ram uylandi, men qachon uylanaman? Zordan zor ham uylandi, qarzi bor ham uylandi, hamma jo'ram uylandi, men qachon uylanaman? Başkasına karamam, sensin yanımda. Kulaklarım biraz bana, yaklaşsam yanıma. Ben senden varsın bile, cebimden kapılarım. Sarılırım akşamında, kalbime elle elle. Elimi tut sıkı sıkı, bırakma hiç sakın sakın. Sevmem kimse sen gibi, aşkımın akın akın. Bize yeter bir de kapı, iki oda bir de çatı. Sende kalsın anahtarı, sevmem kimseyi sen gibi. Sevmem kimseyi sen gibi, sevmem kimseyi sen gibi. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш. Бір ауыз сөз айтайын, машуғымды бас бас. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш. Бір ауыз сөз айтайын, машуғымды бас бас. Сағынып қалсын дейсің бе, зарығып қалсын дейсің бе, қанығып қалсын дейсің бе, жанығып қалсын дейсің бе, қанды менің жүрегімді ауырып қалсын дейсің бе? Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш. jas jas Artıq ko'raman seni o'zga guldan ras ras Күттім ай күттім мен махаббатта күттірген Bilmedim ne oldu, bilmedim ne öttüm мен Menda qanday bargida, baqalayda barliqda Men haqimda gap turmush yuragimni og'rida Yuragimni esigin qag'ib turman ash ash Bir og'iz so'z aytayin ma'shuqingni bas bas Yuragimning esigin qag'ib turman ash ash Bir og'iz so'z aytayin ma'shuqingni bas bas Dedin ay şık dedin, köp sınayın dek dedin Bağalayım var dedin, sen bağamdan şek dedin Men de qanday barlıqta, bağalayda bir barlıqta Men haqımda gap turmuş, жүрегімді ауырттың Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш Bir ауыз сөз айтайын, машуғыңды бас бас Оңыласың моншақта, көздеріңді жас жас Артық көремін сені, өзгелердің рас рас Жүрегімнің есігін қағып тұрмын. Xayolparast yoshligimni eslasam jim Orzu bilan olar edim bir jonimni Tegmasligi aniq bo'lsa ham kimingga Lolaxonni sevar edim, lolaxonni Xayolparast yoshligimni eslasam jim Orzu bilan olar edim bir jonimni Tegmasligi aniq bo'lsa ham kimingga Lolaxonni sevar edim, lolaxonni Eslayman men dilginamning armonlarin Ortda qolgan yoshlarimning davronlarin Yuragimda o'chmas sevgimning dog'larin Eh, lolaxonni sevar edim, lolaxonni Eslayman men dilginamning armonlarin Ortda qolgan yoshlarimning davronlari Yuragimda o'chmas sevgimning dog'lari Eh, lolaxonni sevar edim, lolaxonni Kapalaklar silar ekan sevgan gulin Ko'rdim tongda shabnamlari qo'nganini Kim biladi men hofizning sevgani Lolaxonni sevar edim, lolaxonni Kapalaklar silar ekan sevgan gulin Sevgan gulin Ko'rdim tongda shabnamlari qo'nganini Qo'nganini Kim biladi men hofizning sevganini Eh, lolaxonni sevar edim, lolaxonni Maestro. Giderdim bu yolu bilip evetli Kete sahipli, kete övetli Mene ovozingizga ovoz qo'shilsin, san'at olamida hurmatingiz bundan ham baland bo'lsin inshaalloh. Hurmatli aziz mehmonlar, demak, barchangizga ma'lum bo'lishidek, bu oqshom albatta bu oqshom barchangizga ma'lum bo'lishidek, qachonlardir salgina yig'lab dunyoga kelgan u mana bugun o'ynab kulib bo'yi yetib yoriga ko'ngli ketib dunyoning eng go'zal shaharlaridan biri Istanbul shahrida Best Royal düğün salonini to'y davrasini to'ldirib turgan baxtli yoshlarimiz Pirnazar ukamiz hamda Aziza kelinimizning nikoh to'ylari. Albatta bu oqshom ikkala yoshning orzulari ushalib turgan baxtli damlari, hayotining unutilmas onlari. Ya'ni bugun to'y kuni. To'y kuni keltirsin hammaga omad, doim bo'linglar siz sog' va salomat. Uyingizni tark etmasin fayzu baraka, elimizda ko'paysin to'yu ma'raka. Allohim, Allohim bersin hammaga boylik, Turkiyada ishlaganlarga kattaroq oylik. Gullasin, yashnasin hayot yo'lingiz, xiyonat qilmasin sevgan yoringiz. Doimo quvonch bo'lsin, qayg'u arasin. Hamma qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin, ilohim ularning baxtiga ko'z tegmasin. Allohim ularga shirindan shakar, bir-biridan go'zal, bir-biridan shirin farzandlarni ota-onasi bo'lish nasib etsin. Chunki ota bo'lmaguncha ota qadriga yetmaysiz, ona bo'lmaguncha esa ona hurmatini, onani qadrini bilmaysiz. Albatta bunday kunni kim kutadi? Farzandlarni dunyoga keltirgan, farzandlari uchun dunyosini bergan, hayotini baxshida etgan jannati inson ota-onalarimiz bo'ladi. Demak, bu oqshom go'zal va oqila kelinimiz, Aziza kelinimiz muborak bo'lsin deymiz Xurram akamiz hamda Mashira yangamizga. Hurmatli aziz mehmonlar, har bir inson yaxshi niyatda to'y qiladi. Iltimos, har kim o'z o'rnini egallasin, o'tirgan joyimizda tomosha qilamiz. Yetkazib beramiz hozir, masalan, sizlarning hurmatiga. Musavvir. Ondan keyin tasvir qo'shiqlarimiz ketadi. Yoshlarimiz Pirnazar akamiz hamda Aziza kelinimizni sha'niga aytiladigan yaxshi niyatlar bilan bir qancha mehmonlarimizni tabrik so'zlari, yaxshi niyatlari bilan davom etamiz. Albatta birinchi so'z navbatini yoshlarimizni to'y oqshomida ularning hayotining quvonchli onlarida guvohlik qilib turgan shoir do'stlari, kuyovbolamizning yaqin do'sti Mama Yusuf hamda kelinimizning sirdosh dugonasi Dinara qizimizni katta hurmat bilan davramizga taklif etamiz. Marhamat. Yoshlarimizni shoirlari to'y davrasi sizlarga muntazir. Do'stlik uchun oltin tillo kerak emas. Do'stlik uchun ezgu husn kerak emas. Do'stlik uchun faqat bir narsa kerak. Do'stning qalbi zilol suvdek tiniq bo'lsa bas. Marhamat, shoirlarni davramizda kutib qolamiz. Yaxshi niyatlari, dil uzfarlari bilan to'yimizni davom ettirish uchun. Ularning yonidan esa kelinimiz tomonidan kelgan mehmonlarimiz bor bo'lsalar, tayyorgarlik ko'rib turishlarini iltimos qilamiz. Marhamat, shoirlar Dinara hamda Mama Yusuf. Yoshlarimizni shoirlari, to'y davrasi sizlarga muntazir. Bormi kelinimizning dugonasi? Marhamat, yaxshi niyatlari bilan. Xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin. Arkadaşım Azize. Azize ve Pirnazar, sizlere mutluluklar dilerim. Allah sizi hiç ayırmasın. Assalomu alaykum uzaktan ve yakındaki mehmonlar. Ana şu gün dostum Pirnazar ve onun ömürlük yan yoldaşı Azize. Sizlere uzak ya sizlere. Söz verirse sağ olun. Rahmat, yaxshi orzu istaklaringizga biz ham qo'shilamiz. Ilohim sizni ham fayzli xonadoningizda ana shunday yaxshi kunlar, to'ylar ko'p bo'lsin. Ilohim o'ylamaganlar yaxshi joylarga kuyov bo'lsin. Turmushga chiqmagan qizlarim ilohim yaxshi go'shangalarga kelin bo'lish nasib etsin inshaalloh. Albatta bugun to'y, bugun tantana. Yaxshi udum an'ana. To'y bahona do'stlari, dildor ko'rishdik yana. Kelin kuyov ikki yosh, biri oy, biri quyosh. Xizmatidan charchamas, do'sti yoru qarindosh. Ular bo'lsin omon boshi, so'nmasin baxt quyoshi. Yaxshi niyat qilganning to'ydan chiqmasin boshi, to'ydan chiqmasin boshi. Kelgani shunday yaxshi niyatlar bilan yanada to'yimiz davom etadi. Hozir davramizga kelinimiz tomonidan kelgan mehmonlarimiz, kelinimiz opalarini, yangalari bor bo'lsalar, marhamat, yangalarni ham davramizga taklif etamiz. Kelinimiz opalari bormi? Dog'onlari. Kelinimiz tomonidan kelgan mehmonlarimiz ichida o'zlarining qalb so'zlari, yaxshi niyatlari, dil va izhorlarini yoshlarimizga, yoshlarimizni tabriklayman degan mehmonlari bo'lsalar, marhamat. To'y davrasi sizlarga muntazir. To'y aslida bir bahonadir. Izhor edilayotgan do'stlar. Sevgi qurgani baxt shahonadir, quvonadir yuraklari, ko'zlar. Inson ishqi noyob durdona, dilni dilga xumoridir bu. Olam aro aylar afsona, gul hayotga nisoridir bu. Ishq bor inson tirik aslida, tole izlari oshiq vaslida, umr go'zali sevgi faslida, hur yoshligi nahoridir bu. Nikoh to'yi umr to'yidir. O'lchanar u muhabbat bilan, oshiqlarning niyat uyidir, sinalar u sadoqati bilan. Marhamat, kelinimiz tomonidan kelgan mehmonlarimiz, kelinimizni dugonalari, opalari bor bo'lsalar, kelib o'zlarining yaxshi niyatlari bilan to'yimizni davom etishlari mumkin. Bormi kelinimiz tomonidan kelgan mehmonlar ichida yaxshi niyatlarini bayon etaman degan insonlarimiz? Yo'q bo'lsa kelinglar, unda ota-onalarimizni hurmatiga ana shu farzandlarni to'ylarini ko'ra olmadilar. Chunki butun dunyoni larzaga solgan COVID-19 pandemiyasi sababli barchamiz o'zga yurtlarda qoldik, musofir yurtlarda qoldik. Ya'ni barchamiz ana shu musofir yurtlarda yaxshi niyatlar bilan kimdir mashina olaman, kimdir uy qilamiz, kimdir o'ylanaman, inshaalloh to'y qilaman degan yaxshi niyatlar bilan, ya'ni tirikchilik uchun barchamiz o'zga yurtlarda qoldik. Tirikchilik, tirikchilik toshdan qattiq degan gap. Eh, qiynalsam da ishlayman Turkiyada amallab. Inson zoti ko'p, ammo karvon ko'p, rizqi bo'lak. Bizga shunday kunlarni ravo ko'ribdi falak. Roziman, roziman men bariga, to'lsa ham sabr toqat. Bolam chaqam deganda Xudo bersin rizq davlat. Allohimiz bergan har bir bormi gap aytgan? Allohimiz bergan har bir kuniga ming bor shukrlar qilamiz. Keling, ota-onalarimizni hurmati uchun shu qo'shiqlar bilan to'yimiz davom etib qoladi. Albatta sizlar uchun elimiz sevib uxlagan ustoz xonandamiz Safar Baxshi o'zlarini shu qo'shiqlar bilan davom etadilar. Ularning yonidan esa elimiz sevib uxlagan xushovoz xonandamiz, san'atkor do'stimiz Shohbahram Umbarov o'zlarini shu qo'shiqlari bilan sizlarni ko'nglingizni xushnud etadi degan umiddamiz. Ota-ona orzusi farzandlarini to'yin ko'rmoq. Farzandining to'yida mumkinmikin jim turmoq? Bu savolga javobni hamma bir-bir izlasin. Farzandining to'yida ota-ona o'ynasin. Ota-onalarimizni hurmati uchun shu qo'shiqlar bilan davom etib qolamiz. Qani ketdik, davom etamiz. Assalomu alaykum. Shu kechaga kelib o'tirgan opa singlimlar, aka ukalar, hammalaringizga bugun Xattiyevlar oilasida katta to'y tantana bo'lib turibdi. Bugungi kechamizning sababkorlari ukamiz, Pirnazar ukamiz, kelinimiz Aziza singlimiz bo'lib turibdi. Bularga uzoq umr, baxt, saodat nasib bo'lsin. Qayinlar qaynotalarga hali oyog'i tushimli kelin bo'lib qolishlarini olamiz. Tilab qolamiz. Bu yerda nasib shu hammamiz musofirmiz. Musofir yurtda rizqin topay deya uzoqda yurgan, mehnatdan qochmagan bahodirlar, yuragi vatanda urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, yuragi vatanda urib turgan. Sog'ingan, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Onasin, otasin didorin qo'msa, yot elda yorini so'zlarin eslar. Har kuni o'tkazar ketmoqni qo'msa, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Har kuni o'tkazar ketmoqni qo'msa, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Qora ko'z bolasin dada deb yig'lar, qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar. Uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar. Uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Musofirlik yozilgan taqdirning ishi, hayotning jumboqdir o'tmaydi tishi. Bag'riga bosgidek do'sti tanishin, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Adolat aytar cho'ntagi to'lib, hammaga sovg'a salomlar olib, yurtiga qaytsinlar baxtiyor bo'lib. Uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Yurtiga qaytsinlar baxtiyor bo'lib. Uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Hammangizga qasatda gideceğiz. Hey! Geceler, geceler, ah geceler, sana yetemem deb tuzdim rejalar. Geceler, geceler, ah geceler, sensiz yashab bo'lmas aydın geceler. Geceler, geceler, ah geceler, bana azaplarni berdi shunchalar. Geceler, geceler, vay geceler, sensiz yashab bo'lmas aydın geceler. Divana, divana, buldum divana. Beni taşlap gittin Dubai İran'a. Hayrana, hayrana, Hurmatına. Ay, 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 Sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Geceler geceler ah geceler. Bana azaplarım bir düşünceler. Geceler geceler ah geceler. Sensiz yaşam olmaz geceler. Bereketli koşuşmasana. Yaşlı başladı bereketli. Sağ. O'ynagan, to'ldirib o'ynagan barcha yigit qizlarimizga to'ygalar nomidan rahmat aytib qolamiz. To'y bazmidan larzaga kelar osmon, to'y bilan orasida ushbu xonadon. Ko'ring to'y sababchilari, baxtli yoshlarimiz bo'lib jonajon. To'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak. Hurmatli aziz mehmonlar, demak to'yimiz davom etadi. Hozir baxtli yoshlarimizni umrlari shu shirinlik tort kabi shirin, ustidagi gullar kabi ochiq ham farovon hayot kechirsinlar deya yaxshi niyatda tayyorlangan shirinlik tortlar bor. Undan oldin hozir kuyov bolamizni begona oshnasi bitta $50 priz qo'ydi. Shu prizimizni egasi bor ekan, Odilbek ukamizni davramizga taklif etamiz. Yaxshilab o'ynab bersa $50 beramiz, bo'lmasa u prizimizni kelin kuyovimizga beramiz. Hamma ma'qullaydi, juda yaxshi o'ynaydi. Lezginka sozlari bo'lsa, sozandalarimizdan bitta lezginka istaymiz. Yaxshilab o'ynasa, xalqimiz qo'llasa, beramiz, bo'lmasa kelin kuyovimizga. Mana, mana. Odilbek oshnalaridan Odilbek, mana insonimiz bor. U inson faqat yaxshi kunlarda xizmat qiladi. Elimiz xalqimizni xizmatida bo'lib kelayotgan. Bu oqshom ham rafiqalarni, ukalari mana bugun o'ylanib turgan baxtli yoshlarimiz Pirnazar ukamizni yeznasi bor, pochchalari Lazizbek ukamizni davramizga taklif etamiz. Lazizbek, keling. San'at olamida juda ham hurmati baland, elimiz xalqimizni xizmatida bo'lib kelayotgan ajoyib inson. Bu oqshom mana qaynokalari Pirnazar ukamizni, Lazizbek ukamiz, ilohim boshingiz to'ydan chiqmasin. To'y ko'ring, g'am ko'rmang bu dunyoda. Saxiylikni odat qilgani bo'lsa kim, elga sochgan bo'lsa borini doim. Himmati bor bo'la turib iloyim, qo'lidan davlati ketmasin uning. Kim umrida sira bilmagan tinim, mehnat qilib sira turolmagan jim. G'ayrati bor bo'la turib iloyim, belidan quvvati ketmasin uning, qo'lidan davlati ketmasin uning. Albatta to'y qilganda har bir kecha sababchilarni ota-onasi bo'ladi. Ammo ming afsus, ota-onalarimiz yurtimizda musofir yurtda qolganimiz uchun mana pochchalar otasi o'rnida, pochchasi akasi o'rnida to'xtagan ajoyib inson. To'ylar muborak, kelin muborak bo'lsin. Ilohim mana shu kelin poyi qadamlari tushumli bo'lsin inshaalloh. Marhamat. Rahmat, savoling. Mana shu yerda azizlarimiz Bugun Peri ukamizni yaxshi kunda o'tiribmiz. Baxtli bo'l Peri ukam. Joningiz sog' bo'lsin. Shodliq, shodliqon, shodliq. Shodliq ukamizni ukasi, Perik do'stimiz, Perik ukamiz, mening jonajon ukam. Qadrdonim ukamning bugun shodliq, kel bu yerga, shodliq, kel. Bu ey. Yana bitta inson bor. Shu to'yimizda ana shu elimiz xalqimizni oldiga yozilgan chiroyli dasturxonni tayyorlagan, ertalabdan 2 kundan beri yotmay xizmat qilib kelayotgan insonimiz, go'zal egalari bor to'yimizda. Go'zal yengasi, siz ulug' hurmat bilan mikrofonni yonidan chaqiryapsiz. Shodli ukamizga ham to'ylar muborak bo'lsin, kelin muborak bo'lsin. Kelin go'zal yengalari, o to'ylar qutlu bo'lsin. Gelin ayağı düşümlü olsun inşallah. Yine şu gelinimiz sizin maşgalanıza, devletmen azı bir aslı halal ocaklarınıza rızkal devlet getirsin. İnşallah yıla yetmeyen oğul aktık bilen sizi kuvandırırsın. 18 bin alem yaradan Allah'ım sizi, sizin devletmen aslı halal ocaklarınızı hiç var. Hiç kime hiç zata muhtaç etmesin. Muhtaç kılı Allah'ım sizi salmasın. Yine bir gezi to'ylar qutlu olsun. Birinchi yangalar gapiradi, undan keyin akalar. Bo'ladimi? Ro'za yangalarni ham davramizga taklif etamiz. Keling. Go'zalinglarni bosh ustuna. Perik Aziza durmuşta olsun. Size elveda hiç kimde çapılmayacak vakti arzu eden. To'ya kelgan mehmonlara da ko'p ko'p sog' olsun aydan. Sog' olun. Rahmat, sog' bo'ling. Shodliq ukamiz. Shodliq ukamiz mana bugun Perik ukamni uylantiryapsan. Молодец. Nima aytamiz? Nima aytamiz? Peri ukam baxtli bo'l. Qo'shqani bilan qo'sha qara. Men bitta so'z aytaman. Bitta so'z aytaman, bitta qo'shiq aytaman. Peri ukam uchun, Peri ukamning jonajon do'stlari, eng yaqin do'stlari uchun bitta qo'shiq aytaman. Do'stlarimni jamlab qo'shiq. Mana shu yangamiz ham bitta qo'shiqsini ham aytadi, marhamat. Perik dost paylansa əvər deyip ısınma. Alandan son qısqalma hem qısqalma. Dile geçse gözlerin hem qısqanma. Birini verip biri bilen onup git. Dostların hemişe senin yanında olsun. Rahmat, sog' bo'ling. Shodliq kim? Молодец. Mana shu keng elning oldida o'tyapsan. Seni qo'shqonida qo'shqara iltimos. Qo'shqara. Молодец. Hammangizni nasib bo'lsa to'ylaringizni qaytaraylik. Mana shu qo'shig'imiz to'rt kesishim oldin iltimos. Mana shu qo'shig'imizni Peri ukamiz, Peri ukamiz. Keling bilan davraga kelishingizni iltimos qilamiz. Peri, davramizga kelamiz. Eng yaqin do'stlari, do'stlar uchun mana shu qo'shig'imizni aytib beramiz. Ana undan so'ng to'rt marosimi bo'ladi, kesish. Eslamaydi dema har dam yonimdasan. Jon do'stimsan, tanamdagi jonimdasan. Og'ir kunlar bo'lsa agar boshimda, yolg'iz qo'ymay meni doim yonimdasan. Do'stim deding dunyo ne'matlari yolg'on. Do'st bo'lmaydi bilsang sharaf yoki jamal. Qayda bo'lsang ham ko'nglim sog'u omon. Mening do'stim, mening do'stim. Qo'rqma do'stim, bu dunyo kelar ketar. Yolg'onchilar hamma yaxshi bitar. Ilohim haqiqiy chin do'stlar doimo yonimizda bo'lishsin. Keling endi vaqti yoshlarimizni yaxshi ularning sha'niga yaxshi niyatlari bilan kelgina akasini, yangalari, Roza yangasi to'ylar muborak bo'lsin ilohim. Poyi qadamlari tushumli bo'lsin. O'zi bilan birgalikda xonadoningizga tinchlik, osoyishtalik, fayzu barokat, baxt, omad olib kelsin. Ota-onangizga kelin muborak bo'lsin, kelinimiz ota-onalarga kuyov muborak bo'lsin. To'yimizda bir qancha yaxshi niyatlar qilindi. Ilohim baxt o'psin peshonangizda. Omad kulib kelsin ostonangizda. Do'stlar ham aramasin koshonangizda. Ey do'st, ey do'st, ko'zlaringiz g'amni ko'rmasin. G'anim ko'zlaringiz namni ko'rmasin. Shioringiz bo'lsin iymon diyona. Do'stlardan kelmasin sira xiyonat. Yaxshi farzand ila yaxshi nom qolsin. 4 kunlik dunyoda hamma omonat. Ko'rganingiz to'ylar bo'lsin ilohim. So'yganingiz qo'ylar bo'lsin ilohim. Ilohim yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Marhamat, to'ylar muborak bo'lsin. Baxtli bo'l. Hammamiz shunday to'y qilishga nasib qilsin. Kelgan mehmonlar hammalaringizga rahmat. To'yimiz yaxshi o'tdi, Xudoga shukr. Hammaga shunday to'y qilish nasib qilsin. Rahmat, yaxshi orzu istaklaringizga biz ham qo'shilamiz. Har bir uyda to'y bo'lsin. Ota, ona quvonsin. Farzandining baxtini nabiralar quvonsin. Ilohim yo'llarimiz ochilib, barchamiz jon vatanimiz, ona vatanimiz Turkmaniston diyorimizga qaytib, xonadonlarimizdan shunday to'ylar qilish, do'st yorlar bilan quvonchli kunlar va ham ko'rish hammamizga nasib etsin. Endi kelin kuyovlarimizni davramizga taklif etamiz. Akalari, yangalari, barcha yaqinlari bilan birgalikda shirinlik tortlarini kesadilar. Best Royal düğün salonu personellerinden rica edelim. Genç çiftimiz için hazırlanmış pastayı düğün sahnemize getirmenizi sizden rica ediyoruz. Yoshlar biz baxtli bo'lishsin, ilohim ularni baxtiga ko'z tegmasin. Marhamat, Pirnazar ukamiz kelinimizni olib to'y davrasiga tushing. Mehmonlar davramizni kengroq olamiz. Endi yoshlarimiz o'zlari uchun tayyorlangan shirinlik tortlarini kesadilar. Undan keyin yoshlarimiz o'zlarining sevgisining simvoli bo'lgan nikoh yuzuklarini bir-birlariga taqadilar. Marhamat. Birinchi go'zal yangalari yoshlarimiz uchun tayyorlangan sevgisining simvoli bo'lgan nikoh yuzuklarini yoshlarimizga taqdim eting. Bu oqshom baxtli yoshlarimiz mustaqil hayotga qadam qo'yadilar. Baxt qasrini quradilar. Marhamat. Bu oqshom yoshlarimizni hayotining orzulari ushalib turgan baxtli damlar. Baxtli damlar yoshlarimizga muborak bo'lsin. Albatta bu oqshom yoshlarimiz mustaqil hayotga qadam qo'yadilar. Nikohlashgan yoshlarning beshik to'ylari bo'lsin. O'zlaridek chiroyli Alloh farzand buyursin. Endi davrani kengroq olinglar, iltimos. Aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, davrani kengroq olamiz. Marhamat yoshlarimiz, o'zlaringiz tayyorlangan shirinlik tortlarni kesinglar. Undan keyin kuyovimizni oshnasi shampanskini ochadi. Kuyovjo'ra, ajalasi yo'q. Birinchi tort kessin yoshlarimiz. Umriga 3-4 yil shirinlik bo'lsin. Ustidagi gullar kabobchiqlar bo'lsin. Har doim sizlarga baxt rahmat bo'lsin. To'ylaringiz muborak, ayyom muborak. Orzum shu o'chmasin yongan chiroq. Quyoshdek nur sochsin chashming xarobi. Magar chinor bo'lsa, chinordek yasha, beva uzilmasin. Bir va'da yaproqdek. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Yigit qizga ko'ngil. Sizda ko'ngilim bor debdi. Qiz ham yerga tikilib, sizda ko'ngilim debdi. O'ylashib ikkovi, so'ylashib ikkovi. Ko'ngil tushib go'ngilga bir-birini yor debdi. Yigit bilimdon ekan. Qiz ham odatda halol. Himmat bilan topaylik, endi e'tibor debdi. To'yga rozi bo'libdi ota, ona qarindosh. To'yga kelganlar bari yashay baxtiyor debdi. Yoshlarimiz, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Baxtingizga ko'z tegmasin. To'ylar muborak bo'lsin, yoshlarimiz baxtli bo'linglar. Marhamat, endi shampanskilarni qo'yamiz. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Albatta bu oqshom baxtli yoshlarimiz mustaqil hayotga qadam qo'yadi. Bundan so'nggi hayot yo'lingizda hech qachon hech narsa sizga to'siq bo'lmasin. Baxtu iqbol sizga yor bo'lsin. Yurgan yo'llaringiz ham gullarga to'lsin. Omadingiz ko'rgan ko'zlar quvonsin. Bugungi qutlug' ayyomingiz, nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Yoshlarimiz, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Bir-biriga sevib, sevilib yashaylik. Yo'q. Yedirdimi? Maestro, музыка, пожалуйста. Sozandalarimizdan bitta chiroyli so'z so'rab qolamiz. Endi yangalarni, akalarni aramizga taklif etamiz. Shamliq akasiga, o'z yangalariga. Hech qachon vaqtingizga ko'z tegmasin. Qalbingiz hamisha quvonchga. Yoshlarimiz baxtli bo'ling. Qalbingiz hamisha quvonchga to'lsin. Shodlik baxt har doim hamrohingiz bo'lsin. Har bir kuningizga Alloh fayz bersin. Bugungi qutlug' ayyomingiz, nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'linglar. Endi yigitlar, sizlardan yanada iltimos, iltimos, iltimos. Qaysi tilda aytamiz? Davrani kengroq olamiz. Yoshlarimizni vals soziga taklif etamiz. Iltimos, davrani kengroq olinglar. Qarsaklar bilan olqishlab turamiz. Kelin kuyov o'ynasin. Shu davrani to'ydirib, baxtli yoshlar o'ynasin. Baxtli yoshlarimizni vals sozi, vals soziga taklif etamiz. Marhamat. Davrani kengroq olib, qarsaklar bilan olqishlab turamiz. Qani, biraz geri çekileceğiz. Türkçe söyleyeceğiz. Hadi. Biraz geri çekilelim lütfen. Rica ediyorum. Lütfen biraz. Xahish qilamiz, yigitlar, qaysi tilda ayting? Пожалуйста, biraz geri, geri, hadi. Marhamat yoshlarimiz, davom etamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat yoshlarimiz. С тобою так прекрасно. Без тебя не тужить, без тебя. Ты моя счастье, радость, ты моя своя планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моя счастье, радость, ты моя своя планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Acayip dünya, acayip alem. Allah yarattı bizi birbirimize. Acayip ev, Sog' bo'ling. Mana davom etamiz. Do'stlarimdan ko'zlarimdan davra naqshi. Sevgili berdi bo'pti. Men haliyam zapasda. Ilohim yigitlarimiz zapasda qolmasin, hamisha o'ylanib o'z baxtini topsin. Endi aziz mehmonlar, Tursun doilari bormi? Bo'lmasa hammamiz birgalikda duoga qo'l ochamiz. Aziz musulmonlar, duoga qo'l ochamiz, yoshlarimizga duo beramiz. Amin. Alham yor qulxolla qo'rg'on bo'lsin. Biringiz ming, mingingiz olam bo'lsin. Tuproq deganingiz oltin bo'lsin. Oltin boshingiz, omon boshingiz to'ydan chiqmasin. To'ylar yana bir bor muborak bo'lsin. Allohu akbar. Yaxshilikka bekat bo'ling uyxonamizni. Yaxshilikka bekat bo'ling uyxonamizni. To'yga kelib xushnud aylang ostonamizni. O'ynab kelib, quvnab keting aziz odamlar. Eslab yuring to'yimizni, to'yxonamizni. Yoshlarimizga dunyodagi barcha yaxshi orzu istaklarni tilaymiz-da, ularni yor-yor sadolar ostida baxt uyiga uzatamiz. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'ling. Baxtingizga ko'z tegmasin. Allohim sizlarga shirindan shakar, bir-biridan go'zal, bir-biridan shirin farzandlarni ota-onasi bo'lish nasib etsin. İnşallah. Davam et. Gul otish marosimi. Kuyovbola siz keling endi. Siz komanda qilasiz, kelinimiz gul otadi. Bugunda hayot boshlandi. Yangi hayot. Ikki oyog'ingiz to'rt bo'ldi. Ro'zg'or degan o'yin boshlandi. Tabiiyki kelinimizga komanda qilasiz, kelinimiz gul otadilar. Bundan sonraki baxt kimga nasib etadi? Turmushga chiqmagan qizlar, o'ylamagan yigitlar, marhamat, kelinimiz orqa tomonga o'tinglar. Siz komanda qilasiz. Siz komanda qilasiz, siz boshlaysiz. Sanaysiz 1, 2, 3 deb. Jonlarim çok. 1, 2, 3. 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hey maşallah, ilohim shu ukamizga yaxshi joylarga kuyov bo'lsin. Kelinglar, kechdan ko'ra kech yaxshi deydi. Xurkar qizimiz yoshlarimizga atab konkurs sovg'alarni tayyorlabdi. Keling qizim. Yoshlarimizga bitta she'r aytasiz, keyin konkurslaringizni topshirasiz. Bitta tabriklaysiz, she'r bilsangiz. Tamammi? Taqqa chiqsam maylimi, lola tersam maylimi? Chicham bilan akamni tabriklasam maylimi? Tamam. O zaman Türkçe bir tane şiir söyleyeceksin, olur mu? O zaman Rusça. Hangi dilde biliyorsun? Tamam. Bir tane kutlayacaksın ama yürekten. Tamam mı? İçten. Tamam canım. Maşallah maşallah kızıma. Hadi konkurslarımızı teslim edelim mi içimize? Hadi konkurs. Başlayalım. Ey maşallah. Yoshlarimizni har ikkalariga hayotlari davomida do'stlikni orzu qilamiz. Kuyovimiz voqea bu tarafdan qanoti bo'lib, kendiniz ikkinchi qanoti bo'lib, kelajakda yuksak parvoz etinglar deb yoshlarimizni yor sadolar ostida baxtli bo'lamiz. Qani ketdik. Endi yoshlarimizga yo'l beramiz. Yo'lni ochamiz. Yoshlarimizni baxt yo'liga uzatamiz. Qani ketdik. Merhaba. Yoshlarimizni yo'latamiz, yor sadolar ostida yoshlarimizni baxtli qilamiz.